yana bitta nima deydi? Uzr so'rab ketmoqchiman biz hamkasblar. Juda yaqinda Buxoroda bitta konsertda e'lon qilib bo'lmay qolibdi. Это ихние проблемы. Lekin men xalqimizdan bitta narsani iltimos qilaman, xafa bo'lmayman. Lekin hammani men bolgarskiy perec yoki piyoz basmati o'zimga solib o'rgandim. Kimdir kelib kelmasa o'zi biladi. Men san'atda nonini yeb bola chaqa boqqan odamman. San'atda nonini yeb 10 ta odam bo'lsa ham chiqib ashlaytaman. Bizda chekka stolka yo'q. Nega biz aytdik millionni? Alloh qancha bersa, xayrligini bersin. Shuning uchun bu nafaqat meni uzrim. Bugun administratsiyadan ham Toshkentdan telefon qilishdi xo'jayinimga. Tinchlik bilan chiroyli o'tkazinglar, xalq davollamadim. Xalqda davollasini ko'ryapman. Потому что народу тоже. Плевать, их уважают, будут уважать. Не уважают, они будут уважать. Ular ham переживать qilyapti sizlarga. Oldingi zamon o'tdi. Kim xohlasa kelib xalq ichida xohlagan narsasini qilmaydi. Toshkentda hisobini tortadi, tagini so'rab surishtirib. Не все решают деньги. Sen pulini ololmagan bo'lsang, chiq xalq oldiga ayt, lekin senga vaqtini ajratgan xalqqa vaqt bebahoda o'lsin. Vaqt bebaho. Bu vaqtdan это дороже всего. Shuning uchun ming bor uzr so'rab, yaxshi kayfiyat qilamoqchiman. Hozir qani men so'zlab tanlab o'tlaylikmi? Konsert davom etaylik. Jahannam degan qo'shiq bor. Bitta fleshda bilan qilaylikmi? Hali konsertga kelgandan keyin gaplashaman sizlar. Tabriklayman deb. Hozir yurtiribsiz kam bo'lib Buxoroda yigitlari tojiki bacha mashalloh desam men nima qilyapti o'tiribsiz? Okajonim. Tojiki bacha. Sevasizmi? Ona qo'shig'ini ham aytib, iltimos. Allohga shukr. Siz siqilmang. Faqat men siz shu bo'ladi. Mana eshitoring. Xudoga ishonchirim tushib ketibdi-da. Mani qo'shiqlarimdan. Ishto. Sahalligiga men yonboshdan uzr so'rayman sizlardan ham. No'g'ri o'tirib o'tyapsiz. Men g'alati qayerga qarashni bilib aytmayapman-da. Mana shunga qarab aytib, bu yoqqa ham qarab qo'yaman, bu yoqqa ham qarab qo'yaman. Haliroq o'rmonlarga o'tirib